assalomu alaykum aziz yurtdoshim kanalimizga xush kelibsiz ko'pchiligimiz allaqachon ovulyatsiya nima ekanligini bilib oldik ming afsuski ko'p ayollarda ovulyatsiya yuz bermaydi bu esa homila vujudga kelishiga to'sqinlik qiladi bugungi sizlar bilan bo'ladigan suhbatimiz bu ovulyatsiyani qachon va qay tarzda bo'ldirish va ovulyatsiya kimlarda bo'lmaydi yoki ovulyatsiyani bo'ldirish uchun nimalarga e'tibor berish kerak qanday davolash choralarini ko'rish kerak birinchi o'rinda ovulyatsiya nima ekanligini biz allaqachon bilib oldik har oy sog'lom ayolda tuxum hujayra tuxum hujayralar yetiladi ya'ni tuxumdonda folikula yetiladi folikulani ichida esa tuxum hujayralar bo'ladi va ovulyatsiya kuni ma'lum bir kuni tuxumdondan uh, folikollar yor tuxumdonda folikollar yoriladi va ichidan tuxum hujayra tashqariga chiqadi urug'lanishga tayyor bo'ladi ana shu kunlari demak aloqada bo'lingan taqdirda homila vujudga kelish ehtimoli juda ham katta bo'ladi ko'pgina ayollarimiz men ni aniqlab bering oxirgi hayza mana shunday deyishadi lekin aslini olganda hamma ayolda har xil kunlari bo'ladi kimdadir 11-chi, kimdadir 12-chi kuni bo'ladigan bo'lsa hays ko'rgan kunini kimlardadir 14, 15, o'n besh hattoki o'n sakkizinchi kunlariga ham to'g'ri kelishi mumkin endi ovolyatsiyani qanday qilib vujudga keltirish mumkin eng birinchi o'rinda haqiqatdan ham sizda ovolyatsiya yuz bermayaptimi mana shuni aniqlashtirishimiz kerak hech qachon bir martalik tekshiruvda siz ovolyatsiya yuz berayotgan yoki bermayotganligini aniqlay olmaysiz ya'ni har qanday sog'lom ayolda bir yilda hech bo'lmaganda ikki marotaba ovolyatsiya yuz bermaydi balki siz tekshiruvdan o'tganingizda mana shu kunga to'g'ri kelib qolgan ham bo'lishi mumkin keyin tug'ruqdan keyin ovulyatsiya yuz bermasligi bu tabiiy holat ba'zi ayollarda shunday holat bo'ladiki tug'ruqdan keyin bolasi nobut bo'ladi yoki homila tushgandan keyin bir 3 oylar homila vujudga kelmaydi ular birdaniga qo'rqib qolishadi va har xil dorilar iste'mol qilishga o'tib ketishadi aslini olganda bu ham noto'g'ri hisoblanadi tug'ruqdan keyin va abortlardan keyin uch oy davomida homila vujudga kelmasligi bu tabiiy holat keyin agar sizda yoshingiz o'ttiz beshdan oshgan bo'lsa sizga e, stimulyatsiya qilindi ya'ni folikulalarni majburan yetiltirildi lekin shuni aytib o'tishim kerak agar yoshingiz o'ttiz beshdan oshgan taqdirda e, bu olti oygacha ta'sir qilmasligi ham mumkin agar erkak tomonlama qandaydir e, бесплодя bo'ladigan bo'lsa ya'ni bepusht erkakda qandaydir muammo bo'ladigan bo'lsa siz ming uy sharoitida davolaning yoki ming stimulyatsiya qildiring klinikalarda lekin bu baribir foyda bermaydi keyin sizga tavsiya qilinmaydi qachonki turbalar yopiq bo'ladigan bo'lsa turbalar yopiq bo'ladigan bo'lsa ba'zi ayollarimiz buni tekshirtirmasdan faqat ovulyatsiyaga e'tibor berishadi aslini olganda siz turbalarni ham doimiy ravishda tekshirtirishingiz tavsiya qilinadi ayniqsa abortdan keyin homila vujudga kelmay qoladigan ayollarimiz albatta turbalarni tekshirtirishi tavsiya qilinadi nimagaki ba'zan abortlardan keyin ayollarda kuchli shamollash kuchli infeksiya yallig'lanish spayklar paydo bo'ladi bu esa albatta turbalarda yopilishlarni keltirib chiqaradi Ovulyatsiyani bo'ldirishni faqatgina shifokor tekshiruvidan keyingina tavsiya qilinadi har xil masalan, uchun o'zim ham har xil dorilarni har xil davolash choralarini aytib o'taman lekin bu sizga to'g'ri keladi yoki kelmasligini faqat shifokoringiz organizmingizni tekshirgandan keyingina tavsiya qiladi turmush qurganingizdan 1 yil oralig'ida ya'ni turmush qurdingiz olti oy bo'ldi yoki okay, bir yil bo'ldi mana shu bir yil ichida sizni stimulyatsiya qilish umuman tavsiya qilinmaydi shuning uchun ham ba'zi ayollarimiz turmushga chiqqanimga uch oy bo'ldi olti oy bo'ldi yetti oy bo'ldi deydigan ayollarimiz har xil dorilarni ichadigan bo'lsa bu holatda tuxumdonlarni anchagina charchatib qo'yadi yana bir narsa yodimdan chiqibdi agar ko'kragingizda sut bo'ladigan bo'lsa ham siz stimulyatsiya qiladigan bo'lsangiz ham baribir homila vujudga kelmaydi keyin sizda hiтовой garmon ya'ni qalqonsmon bez garmonida yetishmovchiliklar nosozliklar bo'ladigan bo'lsa ham qandaydir patologiya bo'ladigan bo'lsa ham sizga stimulyatsiya qilish tavsiya qilinmaydi endi qanday qilib falkulalarni yetiltirish mumkin eng birinchi dunyo tan olgan bu albatta klastelbegit hisoblanadi buni ichish jarayonida vrach kontrolida bo'lishingiz kerak ya'ni nazoratida bo'lishingiz tavsiya qilinadi buni hayz boshlangan kundan sanab beshinchi kundan to o'ninchi kunigacha har kuni ertalab bittadan tabletka ichish tavsiya qilinadi agar sizga pregon yoki bo'lmasam menagon tavsiya qilinadigan bo'lsa bu hayz ko'rgan kuningizni 2 kunidan to 10 kunigacha ichish tavsiya qilinadi faqatgina vrachingiz bulardan qaysi biri sizga to'g'ri kelishini aniqlaydi hayz boshlangan kunni demak biz 12 kunidan boshlab uzi tekshiruvdan o'tamiz folikulometriya qildiramiz Uh, folekulalar yigirma bir yoki 21 25 yigirma besh millimetr oralig'ida bo'lguncha nazorat ostida bo'lamiz agar folekulalar qalin bo'ladigan bo'lsa albatta folekulalarni yorish uchun ham ba'zan ukollar tavsiya qilinadi yoki gel tavsiya qilinadi misol uchun sizga gel tavsiya qilinishi mumkin yoki tavsiya qilinadi lekin aslini olganda klostel begit ham o'zi ham folekulani o'stiradi va yorilishiga ham yaxshigina yordam beradi keyingi o'rinda sizda folekulalar o'sdi yorildi va agar sariq tana yetishmovchiligi kasallik aniqlangan taqdirda sizga homilani yaxshi ushlab qolish uchun utrajestan yoki <laughs> progesteron tavsiya qilinishi mumkin ya'ni sariq tana qachonki yetishmaydigan bo'lsa bu holatda u progesteronni yaxshi ishlab chiqarmaydi garmonni yaxshi ishlab chiqarmaydi bu esa homilani bachadon yaxshi ushlab qolishiga bir to'sqinlik qiladi ba'zan bachadonda har xil muammolar endometrioz yoki bo'lmasam yallig'lanish bo'lgan taqdirda homila vujudga kelsa ham ayollarda kuchli og'riqlar bo'ladi bu og'riqlarga faqatgina tavsiya qilinadi endi um, bir tabletka ya'ni фоvая uh, kislota bu har doim tavsiya qilinadi ayollarga nimagaki uh, tuxum hujayra yaxshi o'sishi uchun ham va homila yaxshi rivojlanib uh, bachadonga yaxshi o'rnashishi uchun ham folivay kislota doimiy ravishda işte, tavsiya qilinadi ming siz homila vujudga kelgan bo'lsin yoki bo'lmasam men hali homila vujudga kelganligini bilmasangiz ham qo'rqmasdan iste'mol qilsangiz bo'ladi keyingi o'rinda sizga albatta yod tavsiya qilinadi ya'ni yodni o'z ichiga ichida jam olgan biron bir tabletka ichib yurish tavsiya qilinadi yoki bo'lmasa, mana shu yodni o'zida jamlagan mahsulotlar iste'mol qilib yurishingiz tavsiya qilinadi Ovulyatsiya yuz berishiga yana nimalar tavsiya qilinadi birinchi bizga demak stimulyatsiya uchun kerak bo'ladigan dorilarni bildik ichish tartibini ham endi vitaminlar eng birinchi demak vitaminlarda vitamin b vitamin b gruppani o'zida jamlagan yoki bo'lmasa mana shu vitamin b 9 folvi kislota ichib yurish tavsiya qilinadi keyingi o'rinda vitamin E va vitamin s tavsiya qilinadi keyingi agar sizda lg yoki fsg garmonlar yetishmovchiligi aniqlangan taqdirda menopor yoki pergonal yoki menagon tabletkalari tavsiya qilinishi mumkin bularni no, o'zini sxemasi bo'ladi har bir organizmga shifokoringiz sizga qanday tushishini aniq qilib sizga tavsiya qilishi mumkin shu o'rinda ba'zi ayollarimiz savol berishadi ganal f ukolini menga tavsiya qilishdi bu nima uchun deyishadi bu ham ganal gonal ham aynan bo'ldirish uchun qachonki sizda anovulyatsiya ana shu fsk garmonini yetishmovchiligidan paydo bo'lgan taqdirda sizga tavsiya qilishi mumkin ganal f bu eng qimmat ukol uh, hisoblanadi va judayam kuchli bo'lganligi uchun ham hamma joyda sotilavermaydi va hammaga ham, ham tavsiya qilinavermaydi ba'zan esa sizga oddiygina xgch ukoli tavsiya qilinishi mumkin lekin buni ham o'z ichiga jamlagan ukollar bo'ladi pregnel xoragon yoki profaza bular ham folikulalarni yorilishida yaxshigina yordam beradi u darajada qimmat bo'lmasa ham uy sharoitida nimalarga e'tibor berish kerakligi to'g'risida kelasi videoyimda sizga to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman